I have my identity. Mening hozirda o'zligim bor. Men Avani Liharaman. Avani Lihara 19 yoshida Tokiodagi Paralimpik o'yinlarda oltin medal olgan ilk hindistonlik ayol sportchi bo'ldi. 10 yoshligida Avani yo'lda halokatga uchrab, hayoti keskin o'zgargandi. O'sha hodisada mening umurtqa pog'onam jarohatlandi. Belimdan pasti falaj bo'lib qoldi. Oyoqlarimni his qila olmasdim, qimirlata olmasdim. Amaliyotdan so'ng qanday qilib o'tirishni qayta o'rgandim. Muvozanatimni yo'qotgandim. Butun jahon ostin ustun bo'lib ketdi men uchun. 10 yoshli qizdan bu holatda nimani kutish mumkin? Qizini fojiyadan chalg'itish uchun otasi u qotish sportiga yetaklab bordi. Bu men uchun burilish nuqtasi bo'ldi. Otish sporti mening o'zimga ishonchimni tikladi. Ammo nogiron sportchilar uchun muammolar hamisha ziyod. Dastlab mashq qila boshlaganimda maydondagi sharoitlar to'g'ri kelmasdi. O'zimiz turli moslamalarni topishimiz kerak edi. Bizga moslashtirilgan hojatxona ham yo'q edi. Olimpiya o'yinlar yilida COVID Avani uchun qo'shimcha muammolarni yaratdi. Otish mashqlarini davom ettirish uchun karantin davrida o'zim uchun raqamli nishonlar yaratdim. Uyda oshxonadan turib xobxonaga qarab o'q otardim. Ortimda ovqat pishirish kabi uy ishlari amalga oshaverardi. Hozirda erishgan muvaffaqiyatiga qaramay, Avani uchun hayotda past va balandliklar hanuz ko'p. Inson hamisha baxtiyor bo'la olmaydi. Har kuni ko'zguga qarash kerak. O'zingga o'zing aytishing kerak. Bu jism seniki va sen uni qabul qilgin. Men qobiliyatliman. Har narsa qila olaman. Men bunga loyiqman deb. Sportda erishgan muvaffaqiyatidan tashqari, hozirda Avani huquqshunoslikda masterlikka ham o'qimoqda. Do'stlari bilan raqs darslariga ham borishni yaxshi ko'radi. Mahoratli mergan bo'lgani uchun uning ko'zi hamisha kelgusi nishonda. Kelasi rejam 2024-yilgi Paralimpik o'yinlarida oltin medalni qo'lga kiritish.